Dikkat kılın. Biz yana milli telekanaldamız. Yana zakovat intellektual o'yinlarini boshlayapmiz. Oliy Liga qishki mavsum 4-chi o'yin boshlanmoqda. Marhamat. Bugungi bilimdonlarni o'yinga taklif qilish bilan boshlaymiz. Shodlik Hasanovni kutib oling. Xorazm Ma'mun akademiyasi raisi ilmiy ishlar bo'yicha o'rinbosari, Shuhrat medali sohibi. Jamoliddin Tojiyev, erkin ijodkor, Shuhrat medali sohibi. Navroz Xo'jayevni kutib olamiz. Tadbirkor, marhamat. Feruz Xo'jayev, kelajak bunyodkori medali sohibi. Navroz ham kelajak bunyodkori medali sohibi hisoblanadi. Va jamoa sardori Azamat Matkarimov, Shuhrat medali sohibi. Kiva shahridagi prezident maktabi o'qituvchisi. Endi sizlarga qarshi o'z savollari bilan qatnashuvchi bilimdonlar bilan tanishamiz. Marhamat. Zuhriddin Muhiddinov To'liqo'rg'ondan, Muzrob Hoshimov Qoraqamishdan, Qurbongul Karimova Navoiydan, Firdam Somonov Sheroboddan, Zamira Qurbonova Chimboydan, Mohinur Pardayeva G'uzordan, Salomjon Qurbonova Qo'shko'pirdan, Feruza Haqberdiyeva Pastdarg'ondan, To'lqin Saidov Zarafshondan, Ravshan Omonov Gulistondan, Jahongir Qaynarov Sardobadan va Blitz savollari. Intellektual o'yinlarimizni boshlaymiz. Hisob 0-0. Birinchi raund. Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, xayrli oqshom aziz bilimdonlar. Ancha yillardan beri Xorazmda shakllangan bir jamoamiz bor. Daryoning aryog'inda bir jamoa bor bizda. Ana shu jamoa bugun tashrif buyurgan. Bugun aynan shu guruh bilan o'yinlarni o'tkazamiz. Azamat, yaxshi keldinglarmi Xorazmdan? Sog'liklar yaxshimi? Avvalambor assalomu alaykum muhtaram boshlovchi. Albatta, yaxshi keldik. O'yinni juda ham sog'inganmiz. Ha, ko'ramiz bugun. Mohinur Pardayeva birinchi raundga sizlarga Mohinurni savoli tushdi. Ko'rsatuv bosh homiysi Capital Bank. Rasmiy hamkorimiz O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati. Demak, Mohinur Pardayevani savollari o'ynaladi. G'uzordan bu qizimiz. Kimyoviy laboratoriyalarda katalizator degan reaksiyani tezlashtiruvchi, lekin o'zi unda ishtirok etmaydigan modda bor. Xitoy tilida bir jarayonda qatnashuvchi kishilarni ifodalaydigan iroglif bilan katalizator so'zi bir xil ifodalanadi. Diqqat, savol. Kimyoviy termin va yana qaysi jarayon qatnashchisiga katalizator iroglifi qo'llaniladi? Vaqt ketdi. Janjalmi, janjalni? Yo'q, nimani bir-biriga sovchilar, sovchilar. Chunki u to'y jarayoni nima qiladi? O'zi qatnashmaydi, sovchi bo'lib borib, o'sha to'yni kelin bilan kuyov nima qilish mumkin? Birjadan brokerlar yoki qanaqa sportchilarda ikkita nimani urushtirib qo'yadiganlar, yana nima bor? Sanaylik, donorlar, shifokorlar, qanaqadir kasb egalari, shifokor dor ekan. O'zi qatnashmay qolish kerakda bu tarafda. Chetda turib, chetda turib jarayonni tezlatish kerak. Yana qaysi variantda bo'ladi? Yana. Dramaturgni asar yozadi, lekin spektaklda qatnashmaydi umuman. Adabiyot. Yoki tomoshabinlar, dirijorlar, dirijorlar. Tezlash jarayonni tezlashtirib berish kerakda. Ko'proq sochlar yaxshi lekin. Javob tayyormi? Javob tayyor. Birinchi savolga o'zim javob berib ko'raman. Ayting. Bu jarayonlarda o'sha jarayonni tezlashtirib beradigan bizning xayolimizga sovchilar degan bir fikr keldi. Sovchilar javob variantini beramiz. Kimyoviy termin va yana qaysi jarayon qatnashchisiga bir xilda, ya'ni katalizator iroglifi qo'llaniladi. Ham kimyoviy moddaga, ham o'sha bir jarayon qatnashchisiga. Xitoyda shunaqa iroglif bor ekan. Bu qaysi ekan demak, Azamatjon? Sovchilar. Sovchilar.
Savcılık cevabınızı kabul kılamız. Bruno Alksap. Bruno. Aynen o şey cereyanı pişti bir arada. O zaman bir vasıta katlanışmasa hem, o zaman talukluyup olmasa hem, belki pişti bir iş falan şükürlenedi. Bizdeki o yakın karındaş, amma koleler, opa singiller şükürlenedi bu iş falan. Kup devletlerde, Allah'ıda firmalar var, Allah'ıda bir ayollar, yok ki erkekler var. Şuna kadar aynen şu iş falan şükürlenedi gen. Kursatuvda beriladigan savollar mualliflari yaxshi bilishadi. Har bir yutilgan ochkoingizga Capital Bank tomonidan 1-chi ochkoga 1 million, 2-chi ochkoga 2, 6-chi ochkoga 6 million berilmoqda. Eng yaxshi savol muallifiga qo'shimcha 5 million tortiq qilinadi. Har galgidek kursatuvimizda Capital Bank marketing departamenti rahbari Muzaffar Husanxo'jayev ishtirok etyaptilar. Muzaffarjon Assalomu alaykum. Sizlar mana mashhur bo'lib qoldingiz bilimdonlarni. Siz bilan gaplashishga kirishim bilan olqishlarni qarang. Chin dildan samimiy. Ekran qarshisida, ekranning naryog'ida qanaqa qarshilar bo'lyapti ekan Capital Bankga. Marhamat, sizni ham salomlaringizni eshitamiz. Rahmat, rahmat. Jamoaga, bilimdonlarga omad tilayman, muxlislarga ham. Endi albatta muxlislar doim sizlardan. Capital Bank menam. Shuncha. Birgalikda. Demak, o'tgan safar siz o'yinlarimizda mana 3ta o'yinda eng yaxshi savol muallifini aniqlab berdingiz. O'tgan safargisi juda ham qiziqarli bo'ldi. Menga ham yoqdi, quvonib degan odamni aniqladingiz-u. Qiziqarli va juda ham qiyin menimcha. Eng qiyin savol bo'lgan o'sha. Siz ko'proq qaysi tomoniga qarayapsiz hozir? Qiyin tomonigami yo qiziqarli tomonigami? Hamma tomoniga menimcha. Kuch adolatdadir. Sohibqiron Amir Temurni bu shiori Capital Bankda ham qo'llanilar ekan, demak. Bilimdonlar ham har yutgan ochkolariga 1 million so'mni olishadi, eng faol bilimdonga yana qo'shimcha 5 million so'm beriladi. Bilimdonlar homiyasi O'zbekiston temir yo'llar aksiyadorlik jamiyati hisoblanadi. Bu sizga qo'shimcha stimul, hurmatli bilimdonlar, ammo o'z ustingizda ko'proq shug'ullanishingiz va ishlashingiz kerak. Moliyaviy rag'batni esa unutinglar, u o'zi kelaveradi. Siz asosan o'yinga e'tibor bering. Mana Xorazmiylarga o'xshab, necha yil o'ynashdi? Necha yil o'ynashdi? 15 yillar o'ynab yurishdi. Oxiri mana maqsadga erishdi, o'zi keldi-yu. Qoq qora bo'lib oltitasi. Omadinglarni bersin. Ketdik, davom etamiz. 2-chi raund. Bugun demak bir qiziqarli o'yin shohidi bo'lamiz, chunki bugun biz o'tgan yilgi branding respublika chempioni bilan o'ynayapmiz. Endi shuray vaqt o'tib ketdi-da, Azamat, to'g'rimi? To'g'ri. Haligi sportchi aytganda formalar joyidami? Formalar joyida. Tashqi formalar joyida ko'ryapman. Blitz. Demak, blitz savol ichdi 2-chi raundga. Sizlarga blitz yapon maqollaridan tuzilgan blitz savollar tayyorlangan. Birinchi ikkita savolning muallifi Go'zal To'leybayeva Nukus shahridan. Bo'ladilar, mana shu o'qituvchi shularning savollarini o'ynaymiz. Demak, birinchi savol. Quyidagi yapon maqolini eshiting. Guruchingiz boshog'i qancha pishib to'lishgan bo'lsa, u shuncha. Xo'sh, fikrni davom ettiring, vaqt ketdi. U shuncha egiladi. Egiladi. Yaxshi. U ya'ni qanchalik ilmga nima qilsang, shuncha kamchiliklar egilgan kamtarim bo'ladi emas bunda. Yo'q, egilash yaponlarga lekin xos. Yo'q, guruch sholib pishganmi, nima qancha pishsa u egiladi. Oq bo'ladi. Marhamat. Jamoa sardori kim javob beradi? O'zim javob berib ko'raman. Qanchalik ko'p pishib yetilsa, u shunchalik ko'p egiladi. Guruchni boshog'i qancha pishib to'lishgan bo'lsa, u yerga shuncha quyi egiladi. To'g'ri javobingiz. Ikkinchi savol.
Yapon maqolani tinglang. Erkak qarag'ay. Ayol unga yopishgan. Marhamat, fikrni davom ettiring. Vaqt ketdi. Unga yopishgan qizil ishtonmi? Unga yopishgan yashirami? Daraxtga nimalar yopishadi? Shira, kush, olmaxon, zararli. Unga yopishgan, yopishgan. Yaponiyaga xos narsa. Qarag'ay. Unga yopishgan shira, shirachi. Daraxt shirasi bo'ladi? Yo'q, yopishgan, yopishgan. U ikkinchi yopishadi uni. Mana beraman. Vaqt tugadi. Marhamat, Azamat kim javob bermoqchi? Navroz Xo'jayev. Navroz Xo'jayev. Erkak qarag'ay, ayol esa unga yopishgan. Qizil ishton bo'lsa. İn qo'yadi-yu o'shami? Shu maqsadni ko'zlayapsiz-a? Daraxtni taqillatadi-yu o'tirmay. Erkakni o'yadi demoqchisiz, miyasini taqillataverib, taqillataverib. Tajribadan kelib chiqqan hasharatlardan tozalaydi. Sizni mantiqingizni ham eshitdik. To'g'rimi yo'qmi hozir bilamiz. To'g'ri javob quyidagicha. Erkak qarag'ay, ayol unga yopishgan pechak. Pechak. Bir hisob. Yapon maqoli Go'zal To'laboyevaga nukusli muxlisimizga 1 million so'm pul keltirdi. Capital Bank sizga 1 million to'lab beradi. Zakovat ko'rsatuvi bilimdonlari bugun trendda deyapmiz. Hatto davlatimiz rahbari ham sizlarni doimo kuzatib boryaptilar. Shunga mos bo'lishimiz kerak, shunga mos ishlar qilmog'imiz va safimizni kengaytirmog'imiz kerak. O'tgan yili 7 kishi plus boshlovchi bilan birgalikda davlat mukofotlari bilan taqdirlandi. Har biriga alohida munosabat bildirganmiz. Hozircha mana shunday davom ettirib kelamiz. 7 kishi deganimga biz 6 kishimiz-ku deyapsizlar, lekin Abdulaziz Sultonov sizlardan oldinroq Shuhrat medalini olgan edi oramizdan. Uni ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Demak, bugun Buxoroni ko'p eslaymiz, g'oliblarni eslaymiz, qora jentralarni ham eslab qo'yamiz. Hammasi oldinda, ketdik, davom etamiz. 3-chi raundni e'lon qilamiz. Abdulaziz Sultonov o'tgan safar bizda ishtirok etib ketdi. U hozir Maryland universitet magistranti. Adashmasam 30 iyun kuni yoshlar kuni mamlakatimiz rahbari bir guruh yoshlarni taqdirlaganda Abdulazizni ham taqdirlagan edilar. Qurbongul Karimova. Qurbongul Karimova Navoiy shahridan, demak shu muxlisamizni savollari o'ynaladi. Marhamat, zakovat sandiqchasi olib chiqilsin. Mashhur kinorejissyor Peter Grunier fikricha, odamlarning kinoga befarq bo'lishi 20. asrning 80-chi yillarida yoq boshlangan ekan. O'sha sandiqchadagini paydo bo'lishi, ommaviy qo'llanilishlik bilan sabab bo'lgan ekan. Qisqa qilib aytganda, sandiqchadagi kino bilan tomoshabinni orasiga sovuqchilik tushirgan emish. Gruniyaning fikricha diqqat savol. Gruniya yoqtirmagan u narsa nima? Vaqt ketdi. Diqqat bilan ko'rmaydi-da, qaytarib ko'rishi mumkin. Ha, boshqa kanalga o'tkazib, kinoni ko'rmaydi-da. Video kassetani. Yana nima? Reklama jonga tegadi. Video kassetasi emasmi bu? Video kassetasi bo'lishi mumkin-ku. Yo'q. Kinoteatrga ommaviy turgan bo'lsa mumkin. Ha, ommaviy kinoteatrga. Popcorn na unda? Popcorn? Yo'q, qayta popcorn jarib o'tadi. Kinoga muhabbatni oshiradi. Xo'p, yana kino ko'p teatrlarda tarqalib ketgan. Telefon, uyali telefonga erta ekan. Yo'q, pul 80-yillar. Teatr 84-da. Pul yaxshiroq.
fakülte. Ha yana cümleyi bok kaldı ya. 50 sekund ki master çıkıyor musun dedi ben. Özü 20 sekund ki master çıkıyor. Merhamet. Navruz Hocaev'den işte görmemiz var yani. Navruz. Bizim fikrimizce sandıkçanın içinde pult var. Mesafevi başkarıl pultu. Hı-hı. Kanaldan kanalga ötkeleri. Televizyon pult değil mi? Televizyon pultu. Saf Uzbekçe akıllı etken de pult. Televizyon pultu. Doğru cevap. O payda buluşu bilen film. Sali yokmaya kalsa başka kanalga ötüp yetiş asan böyle başlayan. Çünkü 70% akıllı filmlerden televizyonun arkayı görüşedi. Pult tüfeli filmlerden çelap ucak görüş başlayan. Sandıkçanı açalımız, korsatalımız sandıkçanın içindeyse siz ekken televizyon pultu var. İki yubur. Azamet Matkarimov, Şuhrat Medali sorundarı. Gelin bir Buhara'nı izleyelim. Sizlerin Buhara geçe bulgen davranınız menge cüde yakşı ayon. Lekin Buhara'dan ki yenge cereyan menge ve atrop tüyle giyen parango. Nemeler buldu şu Buhara'dan ki yen? Buhara'dan ki yen 500 kilometre yol yürüdük. Xorazmga bordik. Xorazmda juda ham yaxshi kutib olishdi. Hozirda endi Xorazmda o'sha zakovat intellektual o'yiniga bo'lgan qiziqish, o'sha ochdimi? Ochdi albatta. Bu menimcha nafaqat Xorazmda, balki butun O'zbekistonda shunday holat hozir kuzatilyapti. Buni ommaviy axborot vositalarida yoki bo'lmasa ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boryapmiz va albatta yangidan yangi ilmga qiziquvchi yoshlar, bilimdonlarga köpeğişiye özlerimizin kısamızı koşuyatkenimizden kursantımız. İşçim boyunca mektaplarda ham, alı oku yurtlarda ham, karhanalarda ham, katı katı turdirler başlarına yapken eken. Elbette üç kez durupmaz, şu cemaada gelip, bilen bir gelikte. Sizler tergelik korup turenler. Hadi mey biz, bana şimdi Uzbekistan boyuyla şu işlerden başlayımız. Uşanda Xorazm diyenimizde labbaydıp, sizler tepede turu verseyler. Biz demek, sizler bilen hamca katli bilen. Ha, oğa, ja bugün uyçansız, dinçleyim mi? Manglayı kara diken sözü manasını mı? Xorazmda. Manglayı kara, yomanlar sen bu? Ya, az şarlık ağanı şu kemçelikini yok ettik, yarım saat aldı. Manglayı kara mı bu? Peşanası kara diken. Peşanası kara bu yoman manada etiledi mi, hazır manada mı? Uylengen ne geçin akadeyim şöyle. Gittik devam edelim. 4. round'ını ilan kılalımız. Yaşırlı dedi. Yaşırlı dedi gene bu. Endeki rahbar adam mı? Ha. Yaşırlı. Şu manglayı koradı. Şu miyman da. Bu uylengenle. Ya uylenedikten boy dayı gitti aytadı mı? Ya uylengenle keyingin aytadı mı? Yomanlarsa bu itlerin. Ya şimdi şor peşana sözünün sinonimi de bu Xorazmda. Ne gülesin bu mesela? Kanı hayır toktadı. Firuze hak verdiği ben. Firuze hak verdiği ve Samarkand vilayeti Pazdarğam tumanından saval muallifi. Marhum Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf kalemige mensup İsraf namlı kitabları var. Kitabını ahamiyetli tamamı şundan ibaret ki kitabını mukavvası da bu israf gerçilikke mas bugün suretler verilgen. Meselen Vadabrod, Kandil, Dasturxon, Tule, Naz, Nimet. Sarlavhada Sarlavhada yana nimani dur? Sureti qolib ketgan eng tepada diqqat savol muqovada yana nimani surati berilgan vaqt ketdi soat vaqt bilan vaqt isrof qilish bilan bog'liq yaxshi soat yana vaqt isrof qiladigan boshqa nima bo'lishi mumkin o'yin vodoprod u bekor olib ketdi Dasturxon, kandilda masalan bo'lsa ham bo'lmasa ham ancha svet svet ketadi yo'q o'yin o'yinmi bir masalan eng tepada turib soat tepaga osib turadi
Yana, yana. Yana. Kino ko'rish, vaqtni sarflash uchun. Yana nimalar bo'lsin? Televizor yoki bo'lmasa. Televizor ko'rib o'tirgan bo'lsin. Muqovada. Telefon. Isrofgarchilik. Telefon. Kitobni o'ziga bilan bog'liq emasmi? Kitobni o'zi bilan. Yo'q, kitob. Yana isrof. Nima isrof qilish mumkin yana? Ovqat, to'y yoki bo'lmasa boshqa. Vaqt qoldi-da, menda vaqt ketdi. Vaqt ketdi, energiya ketdi, taomlar ketdi, vaqt qoldi. Vaqt qoldi. Yana boshqa variantlar bormi? Bo'ldi. Aniq xat bo'lsa. Vaqt bo'ldi. Marhamat. Feroz Xo'jayevdan eshitib ko'ramiz. Feroz. Hurmatli boshlovchi, fikrimizcha bu savolning javobi soat, ya'ni vaqtni isrof qilish haqida. Shunga bir nima bo'lyapti? Muqovada demak, vodoprovod, qandil, dasturxondagi noz-ne'matlar bilan birgalikda soat bor. Soat bor. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Buni isrof haqida ko'pchilik o'ylab ko'rmaydi ham. Eng ko'p isrof qilinadigan narsa ham aynan o'sha ekan. O'sha kitob sarlavhasida tasvirlangan narsa. Ko'ramiz, ekranga qaranglar. Bu soat edi. Insonlar bekorchiga ko'p vaqtni yo'qotganlari uchun. To'g'ri javob soat. 3-1. Shodlik Hasanov, qayerda ishlayapsiz hozir? Shodlik. Hurmatli boshlovchi, hozir Xorazm Ma'mun akademiyasida ishlayapman. O'sha eski joyingizda? Ha, o'sha eski joyimda. İlmi unvonlar ochdimi yo doktorlikni yoqladingizmi yo'mi? Yo'q, hali faqat fan nomzodi. Endi nima qilib yuribsiz ey? Fan nomzodim hozircha. Xudo xolosa yaqinmiz. Mana jentlarni eshitgandan keyin biroz to'xtab qoldida, faqat savol javob bilan shug'ullandik. U ilgari boshlash kerak. U ildan bo'lish kerak, uning uchun ol bo'lish kerak. Bu Xorazmga bo'lgan munosabatdan keyin mana bizga kelgan savollar ham soni Xorazmdan juda ko'payib ketdi. Juda ham ko'payib ketdi. Buni shundan ham bilsa bo'ladi. Xorazmda juda katta uyg'onish, juda katta ko'tarilish. Biz har bir viloyatda shunaqa ko'tarilishlarga erishishimiz kerak. Kerak bo'lsa har bir viloyatga o'sha avtomobillarni ham berishimiz mumkin. Faqat natija bo'lish kerak. Natija, albatta natija bo'lish kerak. Mana Xorazmda shu yigitlar misolida men natijani ko'rdim. Uchuv bor, juda yaxshi o'ynayapsizlar. Oxirgacha shunaqa bo'lsin. Ketdik, davom etamiz. 5-chi raund. Xorazm ancha ko'tarilishiga o'sha Buxorodagi voqealar sabab bo'ldi. Buxoroda e'tirof etilganligingiz, yurt boshimizni qo'llardan mukofotlarni olganingiz, bu hammasi bejiz emas. Buni tagida gap ko'p. Zuhriddin Muhiddinov. Zuhriddin Muhiddinov Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan quruvchi. O'zbekiston qahramoni Ozod Sharofiddinov bir maqolalarda "ohori to'kilmagan" degan iborani ko'pchilik kiyim-kechak va yangi predmetlarga nisbatan qo'llaydi deb o'ylaydi deb yozganlar. Aslida bu iborani boshqa ma'naviyat sohasi insonlari ko'proq ishlatishadi deganlar. Diqqat, savol. Ohori to'kilmagan iborasini shoir va ma'naviyat vakili insonlari qachon ishlatishgan? Vaqt ketdi. Taza kitob chiqqandimi? Kitob yozsammi? Yo'q, kitob. Ohori to'kilmagan. Ohori to'kilmagan. Yangi mavzuga. Ohori kraxmol, kraxmolmi axir? Shunaqa bo'lish kerak, kraxmol. Qog'oz. Demak, yangi o'qilmagan kitob. Taza chiqqan kitob. Yangi so'zmi, yangi jumlalarmi, yangi ohori to'kilmagan. Tashbihlar o'xshatib bo'ladi-ku yangi. Yangi kitobdan bo'lishi mumkin. Kitob boshqa narsa bo'ldi-ku. Asardan boshqa narsa. Shoir yoki qalamni nima qilishmi? Mana bu yoniladi-ku. Yonish. Qalam yonish. Ma'naviyat soha boshqa. Ma'naviyat sohasi shoir, yozuvchi. Shoir, yozuvchi. Yana sanaylik. Qo'shiqchi yoki bo'lmasa boshqa nimalar? Mukofot olgandami?
Ahari tökülmegen. Demek ular ham işletedi. Tanqid qilinmagan demi yo, soch oqargan demi? Ahari tökülmegen. Başka nimalar soch tökülmeydi mi? Soch oqar. Şamlı tamalar. Demek. 50 sekund oylayar, sizler 50 sekund. 50 sekundda tugatıramız endi bundan bir an. Shodlik Hasanov deyişti görəmiz. Shodlik. Hurmatli boshlovchi, endi oxiri tökülməgan degan vaqtda bu yangi narsa tushuniladi ko'proq. Shuncha biz o'ylab turibmiz, balki bu yangi kitob chop qilinganda o'sha yangi kitobga nisbatan oxiri tökülməgan cümləsi ishlatilishi mumkin. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. O'zi oxir nima ekanligini topishingizlar kerak edi. Oxir so'zi ohakdan tayyorlanuvchi qum. Xattotlar qog'ozga matnni yozib bo'lgach, yozuvni quritish uchun ustidan sepadigan qumni nomi oxir. Ahari tökülmegen ibarası hali yazuğu kurumegen degen mananı bildiredi. Sizler ayken cevabı ben kabul kılalmayman. Çünkü bu yerde aynen soralganlarsa başka idi. Uçu iki. Azad Şerafı deyinip aynen şu ahari tökülmegen degen ibaranı bekorga ishlatmaganlar o'sha ustida hali qumni turgan yozuvdagi qog'oz degan ma'noni aytganlar. Aynan shu narsalarga sizlar umumiy fikr aytdinglar, lekin bu yerda aniq oxir nima ekanligini tushuntirishingiz kerak edi. 3-2 ketdik, davom etamiz. 6-chi raundni e'lon qilaman. Navroz Xo'jayev, Feruzbek Xo'jayev, sizlarda zaxirada Begzod Jumarov bor. Durlan tumanidagi 10-chi maktab o'qituvchisi ekanlar. U ham shu yerda o'y ketam. Juda to'liq tarkib bilan yetib kelgan Xorazm jang maydoniga Jahongir Qaynarov. Demak, Jahongir Qaynarov mana shu yigitcha onasi bilan tushib yuborgan Sardoba Sirdaryodan. Endi shu yigitning savollari bor. Bitta surat ko'rsatamiz. Diqqat bilan qarang. Bir nechta suratlar u yerda tasvirlangan bo'ladi. Marhamat, ko'rsating. Bu suratni bir manba asosida tayyorlagan savol muallifi. Oxirdagi surat esa berkitilgan. Diqqat, savol. Oxirgi suratda nimaning tasviri bor? Vaqt ketdi. Velosiped. Alfavit o'sha ketayotgan edi. ABC. Ana bicycle bo'lib turibdi. ABC. Hamidasi bor-ku. Zambarak. Zambarak o'ti. Zambarak. Zambarak o'ti. Oxir ekskavator. Mini yukcha. Tikuv fabrikasi. Nau til. Til nima bo'ladi? Tikuv fabrikasi. Qarishdi. Qarishdi. Velosiped. Oxir zambarak o'qi shunda. Zambarak. Fotoapparat. Oxirgi nima shu ta zambarakni o'qidi. Sizga esa zambarakni o'qi dedi. O'zingizga dedi. Jimjit o'tirmoq. Barabar. Shokolad fabrikasi 14-chi. Muhtaram boshlovchi bizda. Javob bormi? Ha, javob bor. Marhamat. Jamoliddin Tojiyevni eshitib ko'ramiz. Marhamat, Jamoliddin. Xo'p, bizning javobimiz oxirgi suratda zambarakning o'qi tasvirlangan. Qayerdan kelib qoldi bu manba? Qayerdan olindi? Bu o'sha biz har doim yoshligimizdan ko'rib, mazza qilib ko'radigan bitta film bo'lardi. Ergash Karimovlar ijro qilgan. Doimo oilaviy mazza qilib tomosha qilamiz. Uchrashuv filmlari nasi edi? Sizga bir qarich til kerak emasmi? O'zi shundan boshlanadimi? Fotoapparat, magnitofonchi, samolyotchi, traktor kerak emasmi? Samosval, asfalt tekisligida ham mashinachi. Sanab-sanab oxirida nima deydi? Mana sizga zambarakni o'qi. To'g'ri uchga hisob. To'g'ri uchga. Oxiri zambarakni o'qi. Jamoliddin Labbay. Siz
sizi tanıştırganda Erkin Ijodkor dedim. Erkin Ijodkor nima degani bu endi? Hop, duchgan chiqib ketadigan odammi bu? Yo'q, men oldindan bir 10-15 yildan beri ijodiy ishlar bilan shug'ullanaman. Oldin she'r ham yozib ko'rganman, keyin qarasam she'riyatda Abdulla Orif va Erkin Vohidov darajasi. Non yo'q ekan. Ha, yo'q ekan. Tinchgina bastakorlikka o'tib qo'ya qoldim. Sizning aslida bu yo'q, bu nima? Bunaqa narsalar ijodiy ishlar Allohdan beriladi menimcha. Shuning uchun mana shu menga berilgan narsani xalqimizga taqdim qilish uchun endigina fursat yetib keldi. Menimcha oldin davlat ishi, maktab va boshqa ishlar bilan hech vaqtim bo'lmasdi. Mana shu Buxorodagi g'alabamizdan keyin men uydagilarga aytdimki, mana men bir yilgacha endi ishlamasam ham bo'ladi, ijodiy ishlarimni yo'lga qo'yib olib, keyin yana o'zimni sevimli o'qituvchiligimga qaytaman, xudo xohlasa deb. Hozir Toshkent shahrida shu yerda estrada guruhini tashkil qilib, repetitsiya jarayonlari bo'lyapti. To'ylarda yuribsizmi? To'ylarda. Yo'q, xudo xohlasa bizlarni qiladigan ijodiy ishlarimiz konsert va televizion konsertlar uchun. Endi to'ylar bo'ladigan bo'lsa, xalqimizning yaxshi kunlarida ham xizmat qilish biz uchun sharafli ish. Ha, demak, ko'ngilda bor ekanda. Albatta, chunki odamlar muxlis bo'lib hurmat qiladi. Mendan Jamoliddin qanaqa yigit deb so'rasachi, Jamoliddin. Aha. Nima deya olardim? Baland bo'yli, o'tkir nigohli, mangu bu yerda avlodiga monand aqlli, xushli, bilimli yigitni ta'riflayman, lekin undan uyalga o'tolmayman, chunki sizni chuqur bilmayman, bilishga imkoniyat ham bermaysiz-da siz. O'zi atrofdagilar. Tegasiz kelasiz, shippa yo'q bo'lasiz. Uydagilar ham juda ham yaxshi bilmaydi o'zi. Davom etamiz. 7-chi raund. Hech kim eslamayapti Buxorodagi yarim final o'yinlarini, final o'yinlarini. Yo, esdan chiqib ketdimi, ha? Yo'q, esdan chiqmadi. Esdan chiqmadimi? Buxoro bir umr esdan chiqmaydigan xotiralar bilan qoldi menimcha. Yarim final meni hali ham esimda. Final-ku, gap yo'q, unga yo'q. Yarim final ham juda ham bir yomon bo'lgandi. Muzrob Qoshimov, Qoraqamishdan. Sergey Baradinning Samarqand osmonida yulduzlar trilogiyasida shunday fakt keltirilgan. Muzrabaga yozayapti. 14-15 asrlarda Bag'dod, Damashq bozorlarida muzdek suv sotib yuruvchi kishilar bo'lgan. Ular xaridorni ko'proq jalb qilish uchun bir hiyla ishlatishgan. Diqqat, savol: mijoz ko'paytirishda qanday ayyorlikka ular yo'l qo'yishgan? Vaqt ketdi. O'zi ham ko'p suv ichmaydimi? Uni ichganini ko'rib, boshqalarni ham ichgisi keladi-da. Yo'q, muzday suvni. Yo'q, odamlar ichish kerak. Suvni ichganini ko'rib, qolganlarni ham esiga kelib, suv ichadi. Bildirishi yelpinib yurgandir balki. Havo issiqligini bildiruvchi. Ha, yelpinishi mumkin. Yana issiqligini. Yo'q, suvni ko'p sotish kerak. U suvni reklama qilish kerak. Hop. Odamlar ichgan, ichishga undagan reklamani nimasini topishimiz kerak endi. Nima odamlar ko'p gapirib, savol bergan, ko'p gapirtirganmi, ko'p gapirgandan keyin chanqiydi. Mumkin, yana chanqamadingiz deb tomosha qo'ymaganmi, kulgili nima tomosha qo'ymaganmi? Suv sotish kerak. Demak, issiq muzdek, suv muzdek, lekin bildiradigan nimadir qilsa bo'ladimi? Bag'dod, Damashqda yurdi. Nima qilsa muzdek, lekin tushunadi-da odamlar. Nimaga o'rab yurgan emasmi? Mexmi bir dana material yo. Yo'q, uni o'ragani muammo emas, sotishda xilasi kerak-da. Sochda nima filasi? O'zi ichgani yaxshiroq menimcha. Ko'rsa, odam ichkisi keladi u ichganini ko'rsa. Boshqa vaqt tugadi. Marhamat. Navroz Xo'jayevdan eshitamiz. Navroz. Bizning fikrimizcha uni o'zi ham tez-tez suv ichib turgan, uni suv ichganini ko'rib boshqa odamlarni ham suv ichkisi kelgan va undan chanqagan ekanman u deb. Ha, esiga tushganda undan suv sotib olishgan keyin. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Bunaqa savollarni faqat Muzrofagadan kutinglar, Muzrofagadan. Javoblari ham antiqa bo'ladi. To'g'ri javob quyidagicha. Bu kabi suv sotuvchilarni o'sha paytlarda soqiylar deb atashgan. Soqiylar. Hay, soqiy, bir kosa suvingdan ber, deb murojaat qilishgan. Soqiylar
suvlar ko'proq sotilishi uchun o'sha paytdagi noqonuniy bir ishdan foydalanishgan. Ular kosa ichiga go'zal qizlarning rasmlarini chizdirib qo'yishgan. Shu parivachlarning rasmini ko'rish uchun ham qayta-qayta suv olaverishgan. İnsan suratını çizish o paytda taqiqlangan. Bu Mirzo Qosimov edi. To'ruvich. Adashmasam bu savol oho necha marta qo'yildi o'yinlarga. Tushmay-tushmay kelib oxiri mana Xorazmda Xorazmliklarni yengdi. Biz 17 yıl finaldan bir karızımız var adı Mızraf Ege'ye. Navruz Hoca'ya gelecek Bunyatkarı medali sahibi. Siz hunarman dediniz ya Adeşmet Hanım. Şuna kadesem oladı. Ya siz hem hazır Cemal Dingo Şef? Erkin icatkar. Erkin icatkar mı gelmiş misin ben? Cüda erkin gafır yapsın değil mi? Şuna kadesem oladı. Cüda hem erkin icatkar mısı? Azrak ilmi faaliyeti hem koş kendiniz. Aa, ilmiy faoliyat qo'shganingiz yaxshi bo'pti. Savolni yuboring deb doim e'lon qilamiz. Savolni javobi bilan kelish kerak, manbasi bilan kelish kerak va albatta fotosurat va telefon raqam bilan kelish kerak. Ekranda mana manzillar ko'rsatilmoqda. Mana shu manzillarga yuboravering. Xohlasangiz elektron pochtamizga, xohlasangiz mana maktub orqali jo'natishingiz mumkin. Sizlarni Capital Bank doimo qo'llab-quvvatlashga tayyor. Faqat sizdan savol qoldi xolos. Yo'nating savollar. Ketdik. To'rovich 8-chi raund. Ancha o'yin oxiri yaqinlashib qolgandek tuyulyapti. Farruh Rafiqov komandasi qilgan ish qilmaysizlar mavodo. Ah ko'ramiz vaziyatga qarab. Ha, vaziyat ancha oydalashib qoldi sizlarga nisbatan. Firdavs Omonov. Firdavs Omonov Surxondaryo viloyati Sherobod tumanidan sizlarga o'z savolini yuborgan. Savol quyidagicha. SSSRning 70 yillik tarixida o'g'irliklarni sodir qilish bo'yicha analiz o'tkazilganda aynan bir yilni ko'rsatishadi. Butun SSR bo'yicha o'g'irliklar soni keskin ko'paygan deb. Diqqat, savol aniq nechanchi yilni ko'rsatishadi? Vaqt ketdi. 80 yok, olimpiyadaga ko'p odam keladi, turistlar narsasi ko'p keladi, butun davlatlardan ko'p keladi. Lekin butun sir bo'yicha ko'paygan deydi. Yo'q, respublikada bo'yicha. SSRning statistikasi bo'yicha. Gagarin uchgani. Gagarin yana nimalar bor? Sanalar bo'zi, aloqadan chiqsanlar bo'yi na. Televizor bilan bog'liq, televideniya bilan bog'liq. Boshqa yana nimalar bor? Gagarin uchgan, qanaqadir asarlar, kinolar o'ynalgan. Seriallar, o'g'lar haqida qanaqadir kinoma. Vaqt bo'ldi. Navroz Xo'jayevdan eshitamiz. Navroz Xo'jayev. Bizning fikrimizcha bu Moskvada olimpiada bo'lib o'tgan yili 1980-yil. To'g'ri biz so'radik, yilni so'radik, nechanchi yilda deb? 1980. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. O'g'irlik ko'payishi uchun o'g'irlar ko'payib ketishi kerak. SSSR tarixida bunchalik katta amnistiya hech qachon bo'lmagan deyishadi. G'alaba munosabati bilan 1945-yili qamoqdagi 90% mahkumlar amnistiya qilingan. Ko'cha-ko'yda o'g'irlar soni keskin ko'payib ketgan. Bu voqea 1945-yilda bo'lib o'tgan. To'g'ri to'r hisob.
qiziqarli savollar bo'lyapti, lekin zo'r gap yo'q. Qiziyaptimi? Savollar zo'r bo'lyapti, lekin. Topinglar-da. Mana shu savollarni topsanglar, hammamiz qoyil qolaylik. To'g'ri, oson savollarni topish balkim qulaydir, lekin sizlarga qulay. Sizlardek insonlarga, bilimli insonlarga, bilimdorlarga qulay, lekin ularga emas, tomoshabinlarga emas. Agar tomoshabinlar o'tilsa, eng oson savolimiz ham ularga qiyin tuyulishi mumkin. Men doim aytamanki, agar xohish bo'lsa, xohlagan insondan bilimdon tayyorlashimiz mumkin. Uning uchun mana shu yigitlarga o'xshab, xohish baland bo'lish kerak. Mana shu yigitlar, azamatlar, shodliklar kelgan paytida g'or bolalar edi bular. G'or yigitlar edi, lekin xohish osmondagida. Shunaqa xohish bo'lgan bularda, lekin bilim u darajada bo'lmagan. Men ochig'i boshida bularni ancha yil sudraganman. O'yinga qo'ya olmaganman. O'g'im keladi. Yaxshi intilishiga qarab qo'ygim keladi, lekin talabga javob bermaydi. Mana yillar davomida pishib yetildi va bular hozir O'zbekistonda eng oldi reytingga ko'tarilgan jamoalardan hisoblanishadi. Bugun qanaqa hisob bo'ladi bilmayman, lekin sizlar juda yaxshi o'ynayapsizlar. Ketdik, davom etamiz. 9-chi raund. Qo'llab-quvvatlashni qarang atrofdan mana. Klub a'zolari doim mashab bir-birlariga yordam berib turishadi. Lekin chetdan chiqib emas. Ruhan madad berib turishadi. Qani yigitlar, bo'shashmang. Qani qarsanglar boshqalar bilan. Zamira Qurbonova. Zamira Qurbonova Qoraqalpog'iston Respublikasi Chimboy tumanidan. Xitoyda pandalar juda e'zozlanadi. Har bir panda hisobda turadi. Ular uchun maxsus qarovchi xodimlar yollashadi. Ayrim xodimlarni yollashadiki, bu xodimlarning asosiy vazifasi shundan iborat bo'ladiki, ular pandalarga yoquvchi bir ish bilan shug'ullanishadi. Diqqat, savol. Ularning asosiy vazifasi nimadan iborat bo'ladi? Vaqt ketdi. Qutlaydimi, qutlaydimi? Yo'q, pandalarni quchoqlaydi, quchoqlab bariga bosib o'tirsa. Mana eshitdim, quchoqlashni yaxshi ko'radi. Mehmonlarni yaxshi ko'radi. Ularni quchoqlashni qanday yaxshi? Ovqatlantirish, nima deydi? Uni yuvintirish boshqa nimalar emasmi? Silash, ovqatlantirish. Xo'p, boshqa. Biror bir o'yin o'ynatish, boshqa qilish. O'yin o'ynatish, yuvintirish. Ovqat berish ketdi. Yana boshqa nimalar bor? Masalan, pandalar uxlatish. Uxlatish. Yana. Uxlatchaqlaydi. Yana sanayni. Yo'q, ko'rgan bo'lsa. Qo'shiq aytib beradi. Biror bir o'yin o'ynaydimi, boshqa qiladimi? Yuvintirishmi? Yo'q. O'zi pandalar ko'p harakatli jonzot emas. Yo'q, asosan dam oladi. Katta pandani boshqa qiladi. Yo, endi katta egachadan ma'lum vaqtgacha. Endi kattasini quchoqlashni. Vaqt tugadi, bo'ldi. Aytaveringlar, 50 sekund bo'ldi-yo. 50 sekund bo'ldi. Javobni o'zim beraman. Bering. Pandalarga asosan o'sha quchoqlab bir mehr bersa yoqadi. Shuning uchun maxsus yollangan ishchilar ularni o'sha quchoqlab bag'riga bosib turadi. Shunaqa vazifani bajaradi. Ular pandalarni sevimli mashg'uloti, ya'ni quchoqlashish bilan shug'ullanishadi. Soatlab ularni quchoqlab atrofida aylanishadi. 5 u 4. Yo, birinchi soniyada topasizlar savolni. Yo, umuman topmayapsizlar. Lekin topmagan savollarimiz rosa zo'r ekan lekin. Ha, shu zo'rlariga tayyorlanib kelinglar-da endi bundan buyon. Endi topamiz ularni. Savol chiqsa. Zo'rlariga tayyorgarlik ko'rish kerak. To'g'ri. Sezib turibman, bu o'yin yaxshi natija bilan tugadi. Agar sizlar olmoqchimisizlar yo. Yo'q. Ne o'ynab ko'raylik. Tayyorgarchilik. Agar shunaqa savollardan bittasi chiqib qolsa bormi haligi? Muzrof agani savollardan bittasi. Bironta chiqib qolsa, qiyin bo'lib qolishi mumkin. Mayli, o'ynanglar. O'ynanglar, o'ynanglar. 10-raundni e'lon qilaman.
Keçki mavsum tahtiri, yani kim finalga çıkışını bugünkü oyun bilen keyingi yana bitti qoladigan oyunumuz var. Jobir Ahmedov guruhi oynaydı. Kuzgi mavsumni bir eslesek degan taklifler var. Jobir Ahmedov 6-0 demoqchiman. Tolqin Saidov. Tolqin Saidov. Mana shu muxlisimizni savollari. Men nazarimda juda ham zo'r savol. Bilmayman. Shaxsan menga, misol uchun ayrim paytlarda shunaqa savollar yo'qadi. Ayrim paytlarda. Endi uzun ko'proq chuqurroq ma'noga, falsafiy ma'noga ega savollarni yoqtiraman, lekin ba'zan mana shunaqangi savollar ham chunki juda qulayda, o'ynash qulay, topish qulay. Endi ekranga diqqat qarating. Mo'g'ul kurashchilarining surati. Bu suratda Beh degan kurash tasvirlangan. Ko'rib turganingizdek, bu kurashning kiyimi allambalo. Diqqat savol. Nega Beh kurashida mana shunday kiyimda kurash tushiladi? Vaqt ketdi. Faqat ipidan ipidan tutib. Yo, faqat belda ushlaymiz. Faqat belda ushlaymiz. Kiyimlardan tortmaslik uchun. Yana nima? Yo, bu boshqacha. Buni tarixida ayol kichik qatnashib hammasini yenggan. O'sha ayollikni erkak bilishlar bilinib shunaqa bo'lgan bo'lishi mumkin. Ha, jinsini aniqlash kerak. Ha, shunaqada endi erkak yoki ayolligini o'sha bir qaraganda sezib turadi. Boshqa yana qanaqa? Yengadan ushlash, ushlashga, boshqaga. Orqasi bor, orqasi bor. Unda yo'q. Yengadagi belbog'dan ketar qo'ymaydi. Haligi moy soy surtib, boshqa qilib nima qilishmaydimi? Terlaganda qo'l sirvalmasligi uchun bo'lishayam. Faqat yengi, faqat ana ip bilan bog'langan-ku, ip nimaga bog'langan? Ana kiyimni belbog' orqasini ushlab turdi. Belbog' sifatida bo'lsa. Belbog', faqat belbog'ini ushlash mumkin, ana kiyimni ushlamaydi. Yana nima bo'lishi mumkin? Terlagan boshqa yaxshiroq qo'ldan ushlab o'zingiz tushunmadingiz. Marhamat, javob. Javobni o'zim berib ko'raman. Demak, bir taxmin qilib ko'ramiz. Ehtimol ushbu o'yinda oldin qanaqadir bir ayol kishi qatnashib, barcha erkaklarni yitgan bo'lsa yoki yenggan bo'lsa, keyinchalik o'sha ayol yoki erkaklikini shu aniq bilib turish uchun shunaqangi kiyimdan foydalangan bo'lishlari mumkin. Kurashchilar. Nega Beh kurashida mana shunday kiyimda kurashishadi degan savol berildi. Men uni tarixini so'ramadim shekilli. Nega shunday? Chunki bunda asosan erkaklar qatnashishi kerak, lekin bir qaysidir paytda bu ayol kishi qatnashib shunaqa bo'lgan. Biron bir tarixini bilasizmi? Taxminan shunga yaqin bir narsa o'qigandim. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Bu kiyimi ko'ryapsiz, ochiq, chochiq. Bu kiyimda faqat erkaklar tushishi kerak bunaqa kiyimda kurashga. Ilgari ba'zan ayollar erkakcha kiyimlarni orasiga qatnashib, shunday g'olib ham bo'lishgan ekan. Bu kurash faqat erkaklarniki ekanligini bildirish uchun mana shu kiyim tanlangan. 6-4. Bu alkışlar Xorazmlik bilindonlarga. Shodlik Hasanovni alkışlar koyamız. Ko'rsatinglar. Jamoliddin Tojiyev. Navroz Xo'jayev. Feruz Xo'jayev. Va Azamat Matkarimovlarni tabriklab koyamız. Bugungi g'alaba bilan hammangiz mana shunday qarshaylarga loyiqsizlar. Bugün o savolları bilan qatnashgan 4 ta muxlisimizni taqdirlashimiz kerak. Ularga demak, blitz savolda qatnashgan Go'zal To'leboyeva Qoraqalpog'istonlik muxlisimizga 1 million so'm tortib qilinadi. Zuhriddin Muhiddinovga 2 million so'm. Muzrof Hoshimov 3 million so'm. Firdavs Somonovga 4 million so'm tortib qilinadi. Tabriklaymiz.
Hoş, en yaxşı savalını anıqlaşıcı mən sözünü Capital Bank Marketing Departamenti rəhbəri Muzaffar Husan Xocayev kəbirəmən. Marhamat Muzaffar Bek, fikirlər bilən aytin. En yaxşı saval marketing nöqtəyi nəzərdən Muzrab Haşimov ki, su satı üçün. Eslədim, mənə şu saval final oyunu günü qap getgən idi. Esilə də bəsə, küzgü finalda qap getgən saval idi mənə şu. Cabırləgi çişməgən idi. Bunu örnəkə başqa saval çişgən idi, ləkin bunu siyəm, bunu siyəm bərxələkən şöpəyətlərdə qadı oyləb görsəm. Xop, demək, Muzraf Xoşin palqısla qoyamız. Muzraf əkə, 3 milyon, plus 5 milyon, 8 milyon sümlik boldingiz. Neçi illi mehnatlar ingizge bana nafaka tege yaptı, vızge yarışa. En faal bilimdanını anıgılaydık. Babur Yakubov, merhamet başlayın. Bana Xorazmlik dostlarımız uzağdan bekörge kemegenliğini ispatlaştı. Hakikaten acayip oyun oldu. Oyun için bunlara teşekkür etmekçim ben. Birinci nöbette. En yaxshi o'yinchi masalasiga keladigan bo'lsak, menimcha uchtalar javobdi. Jamoa sardori Azamat Matkarovni o'zi topdi. Menimcha Azamat. Azamat sizningcha eng yaxshi o'yinchiga kelsak, men ham shu Azamat variantida to'xtayman. Chunki ko'p savollarda faol qatnashdi va oxirgi hal qiluvchi savollar ham. Mashg'ulotlarda qatnashdi, bular kelib, shanba kunlari yig'inlarimizda qatnashdi. Hamma jamoalar 8 tala, 9 tala savollar topganda, bular bitta, ikkita savol topganda men o'ylab qoldim, bular ancha formadan chiqdim. Ular fint qilgan ekan, qarang. Yo'l qilgan ekan. Xorazmcha o'sha haligi jang usullaridan birini qo'llashgan ekan. Lekin men xursand bo'ldim, bugun ancha jamoa o'ziga mos ravishda o'yinlar ko'rsatdi. Lekin haligiga o'xshagan savollar baribir finalda sizlarni kutadi, agar finalga chiqsanglar. Finalda bu savollardan ham durusroq, kuchliroq, vaznliroq savollar o'ynaladi. Azamat, tabriklaymiz sizni. Eng faol bilimdon bu Azamat Matkarimovga O'zbekiston temir yo'llar aksiyadorlik jamiyati tomonidan 5 million so'm beriladi. Tabriklaymiz. Hurmatli ota-onalarga so'zimiz oxirida ko'p bor aytadigan bir gapimni yana aytmoqchiman. Bolalaringizni odobli, tartibli, bilimli qilib voyaga yetkazing. Bolangizni bilimli bo'lishi uchun mablag'ingizni tikavering. O'qiting, erinmang. Payti kelib albatta u o'z hosilini beradi. Bilimi zo'r insondan nafaqat oilasi, balki jamiyat ham naf ko'radi. Zakovatni boshlovchisi bo'lardi bir paytlar. Shu gapni ko'p gapirardi deb eslab ham yurarsizlar. Oradan bir 40 50 yillar o'tgandan keyin demoqchiman. Bugungi o'yinimiz shu yerda tugadi. Yana ko'rishguncha omon bo'linglar.